Men albatta iftixor bilan aytaman bu gapni. Hamkorligimiz O'zbekiston Davlat madhiyasini birga yozdik. Birga hamkorlik qilganimiz uchun shu fortepiano yonida o'tirib o'sha yerda so'z tanlar edik. Bir joyda a bo'lsa, bir joyda u bu tushadi, bu tushmaydi. Bu tushadi, bu tushmaydi. Deb soatlab peshona terini to'kib ijodiy izlanishlar qilib keyin mana natijasi oliy majlisda sessiyasida ko'pchilikni oldida 5 ta, 4 ta gimnlar ijro etildi. Va bu kishini gimni hali ijrosi oxiriga yetmayoq zalda qarsak bilan qabul qilindi. 3-chi muqobil variant. Mutal Burxonov musiqasi, Abdulla Oripov she'ri.